Navbatdagi 30 kilovatlik avtomarkaturimizda Norin o'zimizda Engels qishloqqa доставка qilib beryapmiz. Ko'kat yo'lda 5 yil garantiya beramiz. To'lovlari ham 1-2 qalinlikda bo'ladi metallar. Listlarimizni qalinligi 5 4 bo'ladi, toza. 5 yil garantiyali. Kompyuter sohasiga 1 yil garantiya beramiz. Shunaqa yaxshi kattalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Доставка larni бесплатный qilib, narxidan ham chiroyli скидка lar qilib, hozirgi kunda chiroyli yetkazib olib beramiz, do'stlar. Motorlari ham katta motorda, ikkita reduktorli bo'ladi. Kompyuter ham juda ham aqlli. Ko'mir qisilsa, o'zi avtomatik revers beradi, oldi orqa qiladi. Mana bu yerga mana datchik qo'yadigan joylarimiz bor. Ko'mir yoniga o'tib ketsa, bunker tarafga o'zini himoya qiladi. 100 gradusdan oshib ketganda ham o'zini himoya qilib oladi, do'stlar. Shunaqa yaxshi sifatli ishlaydi. Xo'p, katta yo'lda ham olib kelib tushirdik obyektga. Mana darvozaxonasi. Bu tarafiga ham radiator sistema qilingan. Bu tarafiga ham radiator sistema qilib beribdi ustalar. Xo'p, bu adresi Naymanda Obod ko'chalari ekan. Obod ko'chasi. Xo'p, mana katta yo'lxona uyni orqasiga joylashgan. Bu yoq mana o'choq, molxona, qo'yxona. Mana katta yo'lda ham o'rni juda ham aniq bo'libdi. Bu yoqda dushlari bor ekan. Sistemalarni ham mana chiqarib qo'yibdi. Endi Xudo xohlasa, ular montajini qilib beradi. Biz mana olib kelib tushuntirib qo'ydik. Kompyuterlarni ham qanday ishlashlarini ham tushuntirib, Xudo xohlasa, доставка larni ham бесплатный qilib berdik. Shunaqa katta yo'llar, xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.